O'zbekistonimizning izchil taraqqiyoti inson manfaatlari yo'lida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar samaralari Toshkent viloyatining Chinoz tumanida ham o'z ifodasini topyapti. Xususan, tumanni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish, bunyodkorlik ishlarini kengaytirish, hududda qator yirik loyihalarni amalga oshirish, pravardida aholi turmush tarzini yaxshilash kabi xayrli ishlarga jiddiy kirishilgan. Darvoqa, shodimon kunlarda Chinoz tumanida yana o'nlab yangi inshootlar ham foydalanishga topshirildi. Mamlakatimizning barcha hududlarida bo'lgani singari Toshkent viloyatining Chinoz tumanida ham o'tgan 3 yarim yil mobaynida amalga oshirilgan bunyodkorliklar samaralarini ko'rib hayratga tushasiz. Chinozda qisqa vaqt ichida 10 yilliklarga tatigulik o'zgarishlar qilindi. Yangi qurilgan turar joylar, yo'lov ko'priklar, tibbiyot, sport, ta'lim, savdo majmualari kabi inshootlar bugun Chinozning obodlikka yuz tutayotganligidan dalolat beradi. Darvoqa, 2020-2022 yillarda Chinoz tumanida qiymati 1,191,6 milliard so'm bo'lgan 37 investitsiya loyihalarini amalga oshirish hamda 3,738 yangi ish o'rinlari yaratish belgilandi. Shu kungacha 11 loyiha ishga tushirilib, yuzlab yoshlar ish bilan ta'minlandi. Mustaqillik bayramimiz shodiyona qilmayotgan shukuhli shu kunlarda Chinoz tumanida ham bir qator yangi obyektlar foydalanishga topshirildi. Jumladan 26,828,000 so'm sarflab bunyod etilgan tuman markaziy shifoxonasi, tibbiyot birlashmasida 60 o'rinli bolalar, 50 o'rinli jarrohlik, 30 o'rinli terapiya bo'limi ishga tushirildi. Eng zamonaviy tibbiy texnika va asbob-uskunalar o'rnatildi. Tez tibbiy yordam, kol markazlari faoliyati takomillashtirildi. Chinozda yaxlit tibbiyot majmuasiga asos solindi. Muhtaram yurtboshimizning 2019 yil 1-3 iyun kunlari Toshkent viloyatiga tashriflarida 1 trillion so'm mablag' ajratilgan edi. Albatta, ijtimoiy sohadagi bu yo'naltirilgan mablag'ning katta qismi, ya'ni 387 milliard so'mi bu tibbiyot sohasiga yo'naltirildi. Hozirgina mana shu muhtasham bir binoni ochilishini guvohi bo'lib turibmiz. Albatta, 1965 yil qurilgan eski bir loyihalari to'g'ri kelmaydigan shu obyektni o'rniga yangi bino tashkil etildi. Chunki eski bino chuqur joyda joylashib, o'sha sizob suvlari chiqib, o'sha 2-chi etajgacha zaxlash holatiga kelib, oxiri qaror qilishdiki, shu binoni to'la to'kis bartaraf etib, yangi zamonaviy bino qurish haqida. Albatta, har bir xonada, har bir mana shu qavatlarda o'zlaringiz ko'rib amin bo'ldilaringiz, har bir o'sha operatsion xonalar deymizmi, muolaja xonalari, palatalar deymizmi, bular shunaqangi darajada funksional joylashganki, nafaqat bemorga, vrachlarga, mana shu yerda ishlayotgan barcha tibbiyot xodimlariga, qolaversa mana shu bemorlar izidan kelgan o'sha qarindosh urug'larga barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Yana bir quvonchli voqea. Tumanning madaniyat nomi bilan yuritiluvchi hududida aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida bunyod etilgan suv inshoot ham foydalanishga topshirildi. Yuzlab xonadonlarga obi hayot kirib bordi. Tug'ilganimdan buyon suv muammosi bor edi, deydi 98 yoshdan oshgan Narzuqul bobo. Oxir mana shu yerdan kelib 5 quduq qazildi. Bu yerda chaqirish bo'lmadi. Bu yerda ishlagan rahbarlarga ham otasiga rahmat, qattiq mehnat qildi. Davlatimizga rahmat. Madaniyat, Tong yulduzi, Shalola mahallalariga toza ichimlik suvini yetkazib berish uchun jami 21 milliard 600 million so'm pul mablag'i ajratildi va 20 kilometr suv quvurlari yotqizildi. 1200 ta xonadon ichimlik suvi olib kirildi. 1200 ta xonadonda 6000 ta aholiga mo'ljallangan ichimlik suvini yetkazib bermoqda biz hozir. Tumanning Olmazor hududida joylashgan mana bu maktabga 1938 yil asos solingan ekan. Hamma yoq nurab, bu yerga bitta g'isht qo'yish hech kimning qo'lidan kelmagan. Shu paytgacha maktabda sport zali bo'lmagan. Yaxshilarning sharofati bilan 5-chi umumta'lim maktabi eng zamonaviy ko'rinishga keltirildi. Qariyb 1,5 milliard so'm sarflab, maktabga barcha andozalarga mos keladigan sport zali qurib berildi. Hamma xursand. Shu kunga qadar maktabimizda bolalarni sportini rivojlantirish uchun hech qanday sharoit imkoniyat bo'lmagan. Qisqa muddat ichida shunday bir ajoyib hashamatli bolalar uchun sport zali mana qurib bitkazildi. Nafaqat maktab o'quvchilari, nafaqat maktab pedagog xodimlari, qolaversa Olmazor shu shaharchasini butun xalqi minnatdormiz. Yaqin kunlar ichida Chinoz shahri aholisi uchun yana bir sharoit yaratiladi. Oqova suvlar shahar tashqarisiga yo'naltirilib, uni qayta ishlash korxonasi ham yaqin kunlar ichida ishga tushiriladi. Yangi ish o'rinlari yaratiladi. 50 yildan buyon aholini qiynab kelayotgan muammo hal etiladi. Ekologik muhit yaxshilanadi. Chinoz shahrimizda shu ko'p qavatli uylar barpo etilgandan buyon oqova suvlar tizimi butkul izdan chiqib ketgan. 50 yildan buyon bu masala
judayam og'ir ahvolda edi. Oqova suvlar qayerga chiqayotganligimizni o'zimiz ham endi tasavvurimizga keltirib bo'lmaydigan darajada antisanitariya holatlari kelib qolgan holat edi. Investitsiya dasturiga kiritish natijasida tumanimizda 36 milliard so'mlik mana obyekt kiritilgan bo'lib, hozir tumanimizda 11 kilometrdan ziyod shu quvur yotqizildi. Mana hozir Gulzorobod hududimizda alohida shu Yevropa standartlarida keltirilgan Yevropada ishlab chiqarilgan zamonaviy uskunalar barpo etildi. Yaqin kunlarda shu aholimizga o'z foydalanishga topshiramiz. Tumanimizda yuzlab loyihalar ishga tushirilishi natijasida bugungi kunda tumanimizda 2000 ga yaqin vakansiya ish o'rinlari mavjud. 30 ga yaqin tekstil korxonalari ochildi. Shundan 9 tasi yirik korxonalari, 100 dan ziyod ishchilar ishlaydigan korxonalar kiradi. Hozir fuqarolarimizda ish tanlash bemalol imkoniyatiga ega bo'landi. Shu 3 yil oldin 40% aholi, 40% ham tashkil qilmaydigan aholi ichimlik suvi bilan ta'minlanganligi bayon etilgan bo'lsa, mana oxirgi 3 yilda o'nlab mahallalarimizda hozir suv inshootlari o'rnatildiki, qariyb 12 ming dan ziyod fuqarolarimizning xonadonlariga ichimlik suvi kirib keldi. Tumanimizda oxirgi 3 yil ichida 8 ta bolalar bog'chalari qurib bitkazilib, mana shu davrda, o'tgan davrda bolalar qamrovi, ya'ni maktabgacha ta'lim tashkilotlariga bolalarimiz qamrov 14% dan qariyb 55-60% ga oshirish imkoniyatiga ega bo'ldik. Tumandagi 47 ta umumta'lim maktablari ham yangi o'quv yiliga tayyor. Sanoat ham rivojlanish bosqichida. Qishloq xo'jaligidagi islohotlar ham qizg'in ketayapti. Muxtasar aytganda, 135 ming kishi istiqomat qilayotgan Chinoz tumaniga yangi hayot nafasi kirib kelgani rost. Amalga oshirilayotgan barcha xayrli ishlar inson va uning manfaatlariga xizmat qiladi.